Tulki bilan tovus. Ertagi yo ertagi. Ertaklarning bo'rtagi. Qirg'ovi qizil ekan, quyrug'i uzun ekan. Ko'k muzga mingan ekan, muruti singan ekan. G'oz garnaychi ekan, o'rdak surnaychi ekan. Ola qarg'a azonchi, qora qarg'a qozonchi. Chumchuq chaqimchi ekan, to'rg'ay to'qimchi ekan. Bo'ri bakovul ekan, tulki yasovul ekan. Kunlarning birida tulki ketayotgan ekan, bir tovus dumini setora-setora qilib kelayotganini ko'ribdi. Shunda tulki aytibdiki: "Hoy tovus, ajab ajab o'yinlaring bor ekan. Bir yaxshilab o'ynab bergin", debdi. Tovus dumini setora-setora qilib o'yinga tusha beribdi. Tulkining qorni och ekan. O'ynab turgan paytida uni ushlab olibdi. Bir vaqt qarasa, tulkining avzoyi buzuq, yemoqchi bo'lib turibdi. Tovus: "Hoy tulki, nima qilyapsan?" debdi. Tulki aytibdiki: "Mening qornim och. Endi seni yegim kelib qoldi", debdi. Tovus: "Xo'p, meni yegin. Mayli, lekin ko'z oldimda bir fotiha o'qib yesang, hech armonim qolmas edi", debdi. Shunda tulki pichir-pichir qilib qo'lini fotihaga ko'taribdi. Shu payt tovus tulkining oldidan parr etib uchib ketibdi. Tulki qo'lini ko'targanicha tovusga qarab turib, shunday deb fotihasini davom ettiraveribdi: "Ovqat yemasdan oldin fotiha o'qigan ahmoq ekan. Ovqatni yeb bo'lib, undan keyin fotiha o'qish kerak ekan. Amin", deb fotihasini tamom qilibdi. Aziz bolajon, mana ertagimiz yakuniga yetdi. Endi ertak asosidagi savolimizga javob bering. Ayyor tulki qanday qilib aldanib qolibdi?